Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari. Toshkent shahri hududida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish hamda unga chek qo'yish yoshlar orasida ushbu illatning keng tarqalishini oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent shahar boshqarmasi, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Toshkent shahar boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda joriy yilning 20-sentyabrdan 20-oktyabr kuniga qadar giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish oyligi o'tkazildi. Mazkur oylik doirasida tadbirga jalb qilingan xodimlar ikki bosqichda xizmat olib borishdi. Tadbir davomida tashkil etilgan guruhlar tomonidan jami 767 ta giyohvandlik moddalari va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq holatlar aniqlandi. Xususan, tadbir davomida aniqlangan holatlar yuzasidan jami 516 nafar shaxslarga nisbatan 513 ta jinoyat ishlari qo'zg'atildi hamda 201 ta holatda ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirildi. 53 ta holatlar bo'yicha tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda. Jami 58 kilogram 824.4 gram noqonuniy giyohvandlik moddalari va 9186 ta kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Misol uchun, joriy yilning 26-sentyabr kuni o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1991 yilda tug'ilgan va 1995 yilda tug'ilgan fuqarolarning yashash manzili ko'zdan kechirilganda sintetik giyohvandlik vositalarini tayyorlash uchun narko laboratoriya tashkil etganligi aniqlandi. Mazkur laboratoriyani ko'zdan kechirish davomida 6 kilogram 470.15 gram giyohvand moddalar hamda 345 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari hamda 3 dona elektron tarozi tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Bundan tashqari, shahar hududida ijtimoiy tarmoqlar orqali sintetik narkotiklarning savdosi bilan shug'ullanuvchi internet do'konlari, ularning administratori va operatorlari, kladmenlar va zakladchiklarni aniqlash va faoliyatiga chek qo'yish maqsadida bir qator tezkor qidiruv tadbirlari olib borildi. Tadbir davomida 306 ta giyohvand vositalarini yashirish yo'li bilan tarqatish, zakladchik bilan shug'ullanuvchi holatlar aniqlandi. Hamda 20 kilogram 90.192 gram noqonuniy giyohvandlik moddalari, 327 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari daliliy ashyo sifatida rasmiylashtirib olindi. Misol uchun, joriy yilning 4-oktyabr kuni Mirobod, Chilonzor tumanlari va Toshkent viloyatining Toshkent tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1999 yilda tug'ilgan fuqaro sintetik giyohvandlik vositalarini sintez yo'li bilan tayyorlashi ma'lum bo'ldi. Uning yashash xonadonida 4 kilogram va ijaraga olgan Yashnobod tumanidagi xonadonida 5 kilogram sintetik giyohvandlik vositalari va qo'shimcha kimyoviy vositalar aniqlanib, ashyoviy dalillar tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Taxminiy chakana narxi 3 milliard 600 million so'mga teng bo'lgan 9 kilogram sintetik giyohvandlik vositalari noqonuniy muomaladan olindi. Shu bilan birga giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan shug'ullanuvchi internet do'konlarining reklamasi aks etgan 597 ta narkografitilar aniqlanib, barchasi bartaraf etildi. Giyohvand moddalar hamda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga ruju qo'ygan 248 nafar shaxslar majburiy tartibda va 404 nafar shaxslar ixtiyoriy ravishda davolanishga yotqizildi. Bundan tashqari, tadbir davomida aholi, ayniqsa yoshlar orasida giyohvand moddalar va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish maqsadida ta'lim muassasalari va jamoat joylarida aholi bilan 70 mingga yaqin keng qamrovli profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. E'tiboringiz uchun rahmat.